Ashoba TV kanali. 70 ta duh yig'ilib chijikchalik bo'la olmas. 7 chijik kelishib bir dembilni ura olmas. Askar uyg'oq ishkdan hatto ilon chiqa olmas. Shunday o'tdi kunlarim. Ring demadim otajon, uxlamadim otajon. Endi biz yosh duh edik, panyatka yo'q qo'r edik. Bir tepkini shuning uchun talashmasdan yer edik. Keyin kosmosdan yerdik, so'ngra yerga yotardik. Xullas beshda uxlardik, besh yarimda turardik. Chumomasdik otajon. O'zing uchun ming o'ldiq, oshxonada ham men hojatxonada ham. Sopog'imning tagi yo'q, tagi bo'lsa kir yoqam. Paluchkadan umid yo'q, hatto noz topolmasdik. Shuning uchun sizga tez xat yozardim otajon, xat yozardim otajon. Kamar izi ketimda turar shunday bilinib, chijikcha ham bo'ldim men. Ming tirilib, ming o'lib achinaman to'g'likda, o'tgan kunga achinib. Xursand bo'lib baqirib shod bo'laman otajon, shod bo'laman otajon. Oylik yillik xizmat bu, akam qolib men borgan. Buqa buqa ziklarni ablas to'yda sindirgan. O'sha paytda bo'lsaydim bo'lardim jon deb qolgan. Va nihoyat endi men dembil bo'ldim otajon. Afsus duh yo'q otajon. Yana xizmat boshlandi, dembil duhga tashlandi. Bechora bu duhlarning nam ko'zlari yoshlandi. Duhlar nonga to'ymaydi, dembil qonga to'ymaydi. Bechora bu duhlarni qancha ursang o'lmaydi, qancha ursang o'lmaydi, qancha ursang o'lmaydi. Ashoba TV kanali.